Kıyametni katta alomatlari ham birodarlar sodir bo'lganidan keyin Alloh taologa ma'lum bo'lgan bir kunda qiyomat kuni boshlanadi. Dajjal chiqdi, Dabba chiqdi, Ya'juj Ma'juj, Iso alayhisalom kun teskarisidan chiqdi, kalimaga odam qolmadi. Mana qiyomatning katta alomatlari ham bo'lib bitdi. Mana endi qiyomat kuni bo'ladi. Agar qiyomatning voqei bo'lishi haqidagi xabarlarga qaraydigan bo'lsak, ular quyidagi tartibda bo'lishi ma'lum bo'ladi. Birinchisi, Isrofil alayhisalom Allohning amri bilan surga puflaydi. Puflaganidan keyin yer osmonlar o'zgarib ketadi. Astagfirullah. Yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samawat va barazu lillahil wahidil qahhar. Bu yer boshqa yerga va osmonlar o'zga osmonlarga almashtiriladigan hamda barcha odamlar yolg'iz va g'olib Allohga ro'baro bo'ladigan kun. Almashadi ham yo'q. Alloh azza va jalla Isrofil alayhisalomga shu vazifani bergan. Hadislarda keladi, og'ziga qo'yib turadi surni, ko'zi Allohning hukmi kelishiga bir muntazir bo'lib turadi. Alloh tomonidan kelganda puydaydi, butun mahluqot, butun jonivorlar hammasi halok bo'ladi. Ikkinchisi, ma'lum vaqtdan so'ng Alloh taolo Isrofil alayhisalomni tiriltirib, surga ikkinchi marta puflashlikka buyuradi. Isrofil alayhisalom ikkinchi marta puflaganidan keyin hamma o'liklarni Alloh azza va jalla tiriltiradi. Bu kunda insonlar dunyoda qanday bo'lishgan bo'lsa, yana o'shunday holatga qaytishadi. So'ngra Alloh taolo insonlarni qabrlardan chiqishiga amr qiladi. Qabrlardan shoshilib chiqqan musulmon va kofir, munofiq hammasi qiyomatda qoyim bo'lganligini biladi. Endi qabrdan chiqqanda munofiqlar bilan kofirlar, birodarlar hasrat nadomat bilan holimizga voy deb yuborishadi. Astagfirullah. Qolu ya vaylana man ba'sana min marqadina hada ma va'ada ar-rahmanu va sadaqal mursalun. Ular holimizga voy. Kim bizlarni uxlayotgan joyimizdan uyg'otdi deganlarida ularga aytiladiki, mana shu Rahmon va'da qilgan va payg'ambarlar so'zlagan rost narsa qiyomatdir. So'ngra Alloh taolaning amriga muvofiq farishtalar hamma haloyiqni, taqvolisini ham, osiyisini ham o'zlariga xos holatlarda hukmlarni kutib turishadigan mavqif deb ataladigan joyga haydaydilar. Hamma to'planadi bir yerga. Bu yer birodarlar, yumaloq bo'lmaydi u kunda. Hadislarda kelishicha xuddi likopti singari tekkiz bo'ladi. Hech qanday soya bo'lmaydi u kunda. Hammani bir yerga Alloh taolo to'playdi. Astagfirullah. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda va nusuqul mujrimina ila jahannama wirda. Taqvodorlarni Rahmon huzuriga mehmon hay'ati etib to'plagan kunimizda jinoyatchilarni jahannamga chanqoq hollarida haydaymiz. Taqvodorlar Alloh subhanahu va taoloni xuddi mehmonidek to'plab oboriladi. Ammo osiy kofirlar esa jahannamga oboriladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam insonlar qiyomat kunida yalang'och, yalang oyoq, xatna qilinmagan hollarida to'planadi dedilar. Shunda Oysha onamiz roziyallohu anha, "Yo Rasululloh, erkak ayol bir yerda bo'lsa, birini avratiga, ikkinchisini ko'zi tushmaydimi?" dedilar. Shunda Rasululloh aytdilar, "Ey Oysha, ish ba'zilari ba'zilarga qarashdan shiddatliroq bo'ladi-da", dedilar. Imom Muslim rivoyat. Ya'ni yonida kim ketayotganini ko'rmaydi. U ayol erkak avrat emas, dahshatli qattiqligidan yonida biroq ketayotganligini ko'rmaydi. Chunki bu kun insonlarning aqllarini oladigan, homiladorlar homilasini tashlab yuboradigan, aqllar uchadigan kun. To'rtinchisi, qiyomat kuni bo'ladigan voqealarning to'rtinchisi mavqifda haloyiq og'ir holatlarni boshdan kechirib turadi. Hamma tik turgan holda, yalang'och holatda Robbilardan hukmni, buyrug'ini kutib turishadi. Shu holatda ularning ustiga quyosh juda ham past qilib olib kelib qo'yiladi. Bir mil balandlik olib kelib qo'yiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Miqdod ibn Aswad aytadi. Men Rasulullohning shunday deganlarini eshitganman. Qiyomat kunida quyosh haloyiqqa yaqinlashtiriladi. Hatto ularga bir mil miqdorda bo'lib qoladi. Sulaymon nomir aytadiki, Allohga qasamki, mildan yerning masofasini mi,
Ya o bilen közge sürme koyuladigen kalemini mi nimanı tayinlen yıkayanligini bilmeyman. Yani şu kadar pas apge koyuladı. Şunda Resulullah dediler, insanlar amelleri miqdarı da terge batıp getirdiler. Ulardan bazıları topukları geçe, ter içide boladı. Bazıları tizzaları geçe, bazıları belleri geçe, bazıları ise ter mutlaka ulanı cilalap koyadı. Dediler Resulullah kolları bilen ağzıyı işare kıldılar. 3 günü turuşumuz var. 3 günge barışımız hak. O gününü barılığı iman keltirgenem öşüge baradı, inkar kıgenem. Faras kılıylar, şöyde oturgenlerden bir antası, 100 yılı burun var mıydı? Bana şu yeryüzü de. Yok ha? Yeni şöyde oturgenlerde bir antası 100 yıldan ki kamiyet yeryüzü de. 3 gün hak. 3 gün anık durupta. Ana şunday soya bo'lmaydigan kunda Alloh azza va jalla bandalarni mana shunday bir holatlarga hisob qo'yadi. Endi qiyomat kunida hisob kitob boshlanishini kutib turar ekan odamlar dunyoda qilgan gunohlariga yarasha, qilgan yomon amallariga yarasha o'zlarining terlariga botib turadi. Kimdir topig'igacha, tizzasigacha, kimdir umuman ko'milib turadi o'zini teriga. Hamma odamlar bir yerda tursa yer likopte tekis bo'lsa, qana qilib biri topig'igacha bo'lgan teri, ikkinchisi og'zigacha bo'ladi degan savol keladi kallaga. Birodar, payg'ambarimiz shunaqa bo'ladi dedilarmi? Bo'ldi, ishonib qo'yavering. Qabul qilib qo'yavering. Bu 55-57 kallangizni u oxiratda ishlariga yetadi hammasini idrok qiladi deb o'ylamang. Avora qilmang. Qabrga yotganda ko'z yetadigancha masofa katta etilib qo'yadi dedi. Qabr keng qilib qo'yiladi. Kelib gürzü bilan boshiga bururadi deyapti. Gürzüsini qana qilib ko'taradi. Voy, sen bu dunyoyini lapotkasi bilan oxiratdagi g'orotni chopaman dema. Rasululloh aytdilarmi? Qabul qilamiz, shunday bo'ladi. Shunday bo'ladi. Endi boyagi odamlarning terlari har xil bo'lishini qanday tushunish mumkin desa, ulamolar aytishadiki, birinchidan Alloh taolo har bir insonning qadami ostidagi yerni uning yaxshi yo yomon amaliga yarasha baland past qilib qo'yadi. Shuning uchun har kimning balandligi, pastligi har xil bo'ladi. Ikkinchi berilgan ta'rif, ikkinchi so'z, Alloh taolo insonlarni amallarga mos holatda guruh-guruh qilib to'playdi. Ba'zi guruhdagilar topiqlarigacha ter botib turganda, ba'zilar bellarigacha bo'ladi, ba'zilari chuqurroq. Xo'p, qanaqa bo'lganda ham biz iymon keltiramiz. Banda o'zidan chiqqan teriga cho'kib turadi. Bu Imom Muslimdan keltirilgan hadis edi. Tamam, bo'ldi.